Otildimi bu? Qulluq olsun aka. Qanchaga bo'ldi? Necha? 24 mi? 24 8 ga. Aka yaxshi kunlarga minglar. 97 km yurgan jigarlar. 2024 8 ga sotilibdi bugun faqat Qo'qon mashina bozorida. Aka bu ham sotildimi? Qanchaga bo'ldi aka? Qulluq olsun. 8.5 ga narxmi? Yo'q, narsa. Nasi narsasi bor? Gap yo'q aka, yaxshi kunlarga minglar. Voy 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 jigarlar. Kunduz sig'ida mashinalardan dahshat sotilyapti. Qaynab-qaynab bo'lib, bugun Qo'qon mashina bozoridan Damas'lar narxlarini taqdim etamiz. Bitta-bitta like bosib o'zlaring egalar biz ketdik. Orqamda ko'rib turgan basellaringiz sizni jazira emas, issiqdan xalos qiladi. Ushbu basellarimizni xarid qilish orqali siz oila a'zolaringizni maroqli hordiq chiqarishini ta'minlagan holatda jajji bolajonlaringizning xursandchiligiga ham sababchi bo'lishingiz mumkin. Ko'rib turgan barcha basellaringizni O'zbekistonning istalgan nuqtasiga yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Zakaz berish uchun ekrandagi nomerlarga faqat Telegram, WhatsApp orqali yozishingiz kifoya. Qon qanchaga aka? 3050 ga bo'ldi. 3050 dollar naqdga. Aka yaxshi kunlarga minglar. Mana akalar, Qo'qon mashina bozorida 2010 3350 mi? 3050 mi? Damas birni pulga olib qo'yibsiz-ku. Gapi o'rtoqlar, mana Qo'qon mashina bozoridan davom etaveramiz. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligiski muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyada Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida metro orqali dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Akalar, mana sotilayotgan mashinalar ko'ryapsizlar. 26-iyun bugun Qo'qon mashina bozoridan Damas'lar narxlarini taqdim etamiz. Siz hali ham like bosmagan bo'lsangiz, like bosib qo'yasizlar akalar. Xo'p, bozorga kirmasdan ashinchalik sotilyapti. Men mana syomka qilyapman. Nechta sotilib ketyapti? Bozorda akalar, mana bo'lyapti deganlar, jo'natib qo'yasizlar. 2017 82 ming yurgan radnoy kraskada akalar. Mana Damas qog'ozlariga. Bay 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 bay. Avtomobilda tut donak shiroy yumshoq balon va salonni yu motorlarni, paroylarni qaranglar akalar. Har safar yangisini ko'rsatardim, bu safar sal pastroqlardan ko'rsatay-a. Buni qarang. Mana buni qarang. Mana akalar motorlarning holati. 2017 82 ming probek, richaydi sustenasini ko'rishingiz mumkin. Mana akalar, ko'rasizmi? Xo'p, zavodskoy magnitofon, torpedalarning holatlari mana. Gap yo'q. Aka rektopga petnosi ham yo'qmi? Yashang ekan. Bunday qilib bekitib qo'ysam. Xo'p, obshkalarimiz kilonka qilingan ekan. Polik, rezinka, damkrat, balon kluch va avtomobilda temir metani bilan 2017 stoflarimiz ham original holatda turibdi. Mana bolalari. Xo'p, bagajnikni ham ko'ring. Mana bagajniki hali yorug' ham tushmagan. Aka dokument qana bo'ladi buni? Shetda bitta doz, notariusda pulni sanaveradi. Aka motor muz ko'rib kelar, yangi deymi? Endi 82 ming yurib tomon ekan mashina. Obkatkadan chiqqan bo'libdi-da. Narxichi buni? Narxini 68 dan o'tiraveradi. 6800 dollar kam bor, 2017 toza, 82 ming probek, faqat naqd pulmi? Yo, variant barter bank. Yetmay qolgan joyini kutaveramiz. Kelishaveramiz. Xo'p. Mashina ustiga ko'rsatib olishaveradi, bexijolat. Muz korobka, motor hamma joyini, motor ochilmagan. Xo'p, savdoni bitiramiz. Ha, aka. Barakani qildik. Endi 1-200 ming so'm zakalatni bersa, shuni bor, tekshirtiradi. Qolganini tashtirsan edi. Tekshirtirganda bitta yarim. Aka, bo'lsa pulini qaytarib beraman, mashina qaytib kelaveradi. Yondim, kuydim bo'lmaydi. Xo'p, telefon nomeringiz 91lik. Aha. 155. Xo'p, 88, 86. Aka, bozoringizni bersan, rahmat. Ana akalar, ko'ryapsizmi? Pulini shuni qaytarib beraman deya. 1 so'mga xiyonat qilish yo'q, akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olib bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Antikvallari hali oldinda akalar, davom etaveramiz. Abdullar, Damas qog'ozlariga akalar, davom etaveramiz. Yo, bizga sal yili pastroq, lekin sustenasi yaxshiroq kerak deganlarga 2015 kraskalari toza va 225 ming probega aka. Yaxshi, o'zi mana ikki o'zi yozib ham qo'yibdi. 24 ming, 225 ming dedi. Xo'p, 2015-yil kraskasi radnoy. Muz, korobka, ovoz yo'q, temir, metan, polik, chexol. Xo'ho. Xo'p, va 13 diska balonlariga 4 va shumkalari bilan. Mana salonlarni ham bitta ko'ringlarchi buni. 2015-yil knopka, 226 ming probek, sidinalarimiz aka, mana sustenalarni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, poliklari bilan.
Oho. Apshga ham polni o'ralgan ekanda mashinaga aka. Tevada qardonlar bar, pioner kolonka. Kolonkalar qolami axir. Yechilganda yechilarda bu oqqacha. Bo'ldi. Xo'p, va avtomobilda temir metani orqa kilrolga do'shunga bo'lgan ekan. Xo'p, va mana pollarning holati. Agasindan ham sostenalarni bitta ko'rib qo'yinglar. 2015. Xo'p. Akalar, bu tarafta podnoshkalari bor, dvornik, ortidan ko'rinishi. Aka, mashinani motor moskurovkasi qanaqa? Motor moskurovkalari ham jim. Minib ko'rib ustasiga tekshirtirib olaveradi. Narxchi. Mana akalar. 6000 dollar kami bor. 2015-yil, 226 000 yurgan. Kraskasi ham radnoy jigarlar. Xo'p. Faqat naqd pulmi? İlacı borçuna. İlacı borçuna ne yapıyor? Aka sır bulmasa bugün satma geldiniz bulmadı mı? 5 yarım gibi satma. 55 ke birme yapsız. Birmesiz mi? Ulaki naht mıdır? Haa naht. Nahtıdır. Hop. Telefon numarası. 33. Hop. 291. Aha. 70 70. Aka bozorunuzu verirse. Kardorlar yani o 55 sonra gelirler. Biz görmedik. Naht pul bulsa siz de. Bir o. Aş birme geldiğe bir sakin. Zor naht bulur. Çünkü kiraz kaz toza 226 bin yürüptü. 2015 yılı gen. Bir sonra rast kutu yoktu yaptı maşinanı. Şimdi ciğerler ağını uzlarını köp bile gelişip uzbülgeninden komadı genciye gel o kadar çıkıyor orası da. Fakat o madilden değişim. İslam'dan çıkmazsın. Ciğerler leken aş birme geldiğe bir sakin. O kadar çıkıyorlar bu arada. 2015 yaksa sene leken. Kigin. Hop. Aka haligi. Assalomu alaykum. Aka o'rni chatmasmi? Issiqlar bilan. Aka 22 ga kimdanmidi? U ham sizdanmidi? 2022 91 ming yurgan oq, toza. Xo'p, 6800 dollarga beraman dedingiz. Naqdga. Bo'ladigan, undan bir so'm tushib bermaysizmi? O'sha nomer ham mashina nomerda. Aytib oling boshqatdan. 33. Xo'p, 291. Aha. 70 70. Qayerda u? Farg'onada. Farg'onani qayerda ko'rishamiz? Pajarni. Pajarni do'ldi. Akalar, ash raqamlar yaloqa chiqsilaring. Xo'p, 23. 24. Salonda turibdi. U qanchaga berasiz uni? Nomer taqiladigan bo'lsa, xo'p, o'zi 7950 ga tushadimi? Ha. O'shanga. O'shanga berasiz. 7950 ga. Salondan minib chiqamiz. Rasxod hisob chiqamiz. 7650. Ana akalar, 2024 salonda turibdi ekan mashina. Oq ekan rangi, 5 probek. O'zim salondan minib chiqaman desalaring, akamizni ko'rasizlar, 15, 22 va 24 bor ekan. 7650 ga beraman deyapti. Faqat xo'p, nomer taqib olishingiz kerak akalar. Mashina raqamiga aloqa chiqsalaring, 2015 da ham, 22 ni ham, 24 da ham batafsil ma'lumotni olasizlar. Faqat real xaridorlar aloqa chiqsin aka deyapti. Xo'p, variantlari bo'lmaydi. Bank ham bo'lmaydi aka. Bank bormi? Bank bor aka da, mana yetmay qolganiga bank imkoniyatlari bor. Xo'p, aka bozoringiz bersin. Mana boshqa yo'qmi? Xo'p aka. Ular ham tozami? Xo'p, jigarlar davom etaveramiz. 2023-yil. Xo'p, tayyor holatda. Xo'p, kraskalarini top-toza deyilyapti. Mana akalar, kullar ham isib ketyapti bor-ku. Avtomobilda 4 ta archa yumshoq balon, 13 diskalari va eshiklarini yollanish sostenasini ham bitta ko'ring. 47 ming yurgan 2023-yil zavodskiy magnitofon, emulyatorlar ham chiqarida. Sidinada chexol, tevada bar, kolonka va seflari bilan. Bor rezinkalari ham yangidek turibdi mashinani. 47 ming yurgan tonirovkalari bor. 2023-yil va mana ortidan yonidan ko'rinishi. Aha, aka dokumentlari qanday bo'ladi buni? Generalni bormi? Оформитмi сразу? Оформит bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Moskorovkalar qanaqa? Yangi deymi? Yangi. Endi aka bir so'rab qo'ymasak bo'lmaydi-da. Narxini qancha so'rayapsiz? Xo'p. Narxi qancha aka? Hop. 300 kami bor. Jigarlar 8300 dollar kam bor. 47 ming yurgan 2023 bir so'm rasxati yo'q. Kraskalari ham toza. 78 naqd pulga bermadingiz. Ha aka. Bermaysizmi? Ko'tarilsa beraman. Qo'shilsa beriladi. Xo'p, telefon nomeringiz. 91 lik. Aha. 140. Hop. 8044. Raqamlarga aloqa chiqinglar. I qolgan batafsil ma'lumotni o'z bilan kelishasizlar. Akalar, u so'raganlar, biz ko'rmadik. Balkim naqd pul bo'lsa, ashi bermaganik sizga beradi. Oldin keling, ko'ring, ustida gaplashing, pulni o'rtaga qo'yib, ana o'shanda menimcha yaxshi bo'ladi. Xo'p, yo'q, 23 ming balat ekan desalaring, davom etaveramiz. 2011 mi bu? Kraskasi qanaqa? Kapotda o'ng tomonda bor. O'sha qolganiga toza. Arqa kapot tagi bilan o'ng tomon kirilovda bor. Qolgan joyini toza deyapti. 2011-yil mana. Mordalar ko'zimli bo'lgan. Oldi laboylar qo'yilgan. Toza bek. Hop, tekshirib olaveradi. O'zim olsam qaytarib bekitdim o'shanda. Mashakamiz o'zi yechtirib
ko'rib, yana yopishtirib qo'yibdi. Xo'p, 2011-yil 4ta o'rnish diska bilan holatlari yangi holatda turibdi. Bu saldonni ham bitta ko'ring. Mana akalar, 2011 yangi tablo 356 000 probegda. Xo'p, 2011 da akalar super variantlari tomlariga dur polni ko'rinishli qilib o'ralibdi. Sidinada chexollari ham sastanalari yangi mana. 2011 so'raganlarga. Aka balonda aytdim. Tem bo'lib balon yangi ham ekan-ku. Xo'p, bu tarafda mana podnoshkalari. Xo'p, orqa kaput va mana shu orqa kriloda kraskasi bor deyapti. Xo'p, qolgan joyini tekshirib olaveradi, aka. Xo'p, motor moskorobkasi. Motorlar real, moskorobkalar jim. Moskorobkalar jim. Generalni beriladi bunga. I plus generalni beriladi. Narxchi 5300 kam. 5300 dollar kam bor. 2011-yil kraskasini aytdik. 4ta yangi balon, chexol, poli tayyor holatda. Lekin akalar sastenasi 11ga o'xshamaydi, cha tikroqqa o'xshaydi. Maqtash kerak qolmasmi? Aka, sotmaganingiz ayting iloji bo'lsa. 46ga bermadim. Naqdga. Bermaysizmi? Yo'q, 46 bitalasa beraman. Gap yo'q, telefon nomeringiz. 91lik. Xo'p, 140 8044. Raqamlariga aloqaga chiqasizlar, yo qolgan bir tafsil ma'lumot o'zi bilan kelishasizlar. Endi akalar aqa sizlar savdolaringizga bog'liq dokumentga generalni beriladi deyapti. Xo'p, 2011-yil 23-lari ham akalar mana shu akamiz o'zidan aka aloqa hech qorasi omadlidan deyish eslaydan chiqmasin. Ham alishmagan aka. Xo'p, qardonlar o'zib hammasi endi oqib ketavermasin. Bir maloshningni ham arzonlaridan ko'rib qo'yinglar. 2015 mana shu shopper tomon yoni, lekin polni kraska deb akamiz dangalni aytayapti. Lekin branda detali alishmagan aka. Tekshirtirib olaveradi deyapti. Mana ichiga o'tmagan yana. Xo'p, ichiga o'tmaganini mana mattadan ko'rib qo'ysiz bo'laveraman bu paroydan. Panoy akalar alishmagan. 4 tonak shirok yumshoq baloni 226 000 probegi 2015-yili va akalar bar kalonka mana tomlarning holati. Aka, mashinani motor moskorobkasi qanaqa? Mosta ozgina guluxoy ovozi bor lekin. Mosta lekin ozroq ovozi bor deyapti guluxoy. Xo'p, gaz baloni 90 talli emasmi? 80 talli. Yashin. 90 talli emas. 65 talligi ham emas. Mana salonning ortidan ko'rinishi. Xo'p, dokument qanday bo'ladi bu aka bunga? Liboynaqa beriladi. Liboyda dokumentni imkoniyati bor. Narxchi? 49 kam. Bu kam ham bor. Ana kela, pul zarur. 4900 dollar kam bor. 2015 motor korobkalarda vapshish yo'q, lekin mosta gulxo'y ovozi bor deyapti. Minib ko'rasiz, yoqtirsiz, pursangiz. Ana 2008, 7, 10 otar bugunlarga 15 jo'natib qo'yinglar. Yili ham yaxshi, probegi ham zo'r. Holati yaxshi mashina, ancha yaxshi. Xo'p, telefon nomeringiz. 91lik 141 0363. Raqamlariga aloqa chiqasiz aka. Endi nima bo'lsa bo'lsin, omadli xariddan deb kelsa mana shu laboyda bitta bayangi qo'yib berasiz. Bo'ldi gap. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, bozor bersin akalar, aloqaga chiqinglar, bozoringizni bersin, i qolganini o'zidan kelishaverasizlar. Naqd kelishtirgandan keyin omadlidan desalaring, ana shu bitta labuya akalar xudolar sizlarga bitta bonus bo'ladi. O'rtoqlar, biz davom etaveramiz. Xo'p, bir minarmanlardan ham ko'raylik endi. Bari endi o'zimizga o'rib ketdi deganlarga akalar, 2012 minarman akalarimizdan, dehqonlardan desak bo'laveradi. Xo'p, avtomobil 4ta 13 diska balon holatlari ham, yangi balonlarni ham 2012-yil. Bu aka kraskasi qanday o'zi buni? Kraska yo'q, toza. Toza. Tablolar qarang, terilgan. Opa. Gap yo'q. Xo'p, va torpedalarimiz sastenasi, Bluetooth magnitofon. Xo'p, 2012 super variant. Xo'p, Nexus Sedinami? Oldida. Polilarni sastenasi, balonlarni holatlarini yangiligini aytdim. Bu kraskasini nech foiz dedingiz? Kraska deyarli yo'q aka. Kraskasi strashni yo'q, tekshirtirib olaveradi. Ha, ko'rsatib olishi. Ana akalar, Kenor kalonka, tevada siflari, 2012-yil va mana bu tarafini holat mana. Aha, ipolni ham ko'rishlaring mumkin. Mana changlari bilan turibdi mashina. Bu tomonining ham holati. Bu tarafdagilar podnoshkalari bor. 4ta balonni aytdim sastenasini. Bitta yonlari tonirovkada turibdi, xudo xolasa. Xo'p, aka, mashinani motor moskorobkasi. Hammasi joyida. Hammasi joyida. Dokumentda tarixda bitadi. Narxchi? Narxi 58 deyapti. 5800 dollar kam bor. 2012 kraskasini pashti toza deyapti. Ya'ni tekshirtira olsak, xo'p, faqat naqd pulmi? Bugun sotmaganingizcha aka, sir bo'lmasa. Sotmaganim endi qilyapti. Kelishalmadik. Xo'p, telefon nomeringiz. 91lik. 3/7 19/97 raqamlariga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar, lekin faqat naqd pul deyapti imkon qadar. Qayerdan mashinasi o'zi bu? Qo'qonning mashinasi ekan akalar. Aka, men aytmagan yana birinta bir surprizli bir motorlar pavuk-mavuk bo'lmaganmi ishqi? Yo'q. Aka, hamma shu gap yo'q.
Xo'p, qardonlar, davom etaveramiz. Damazis qog'ozlariga kela. 2016 maloshni rangda navbatdagi damazni ko'ringlar. Mana kelar holatlari. Endi ha deb oqini ham ko'rsataversak bo'lmaydi, chunki mana bu maloshni sotayotganlar xafa bo'lib qolmasin, akalar. I maloshni olib mazza qilib minadigan ish qog'ozlari ham bor. Teng bo'lmi $500 dokumentingiz. Bu yoningizga ham qolar. Mashinaning sostenasini ko'ring. Mana eshiklarning yoni, polni stoyka tomlari bilan ko'jinli bo'lgan. Sidinada chexol, torpedalarning holatlari mana kelar. Pioner bu tomonda magnitofon, 326 000 probek, center zamoy, 2016 super variant desak bo'laveradi. I 4.3 diskga baloni bilan. Aka kraskasi qanaqa ekan buni? Orqada. Orqada kapotda bir qarish keyinchi. Bo'ldimi toza? Tekshirib olaveradi. Yashang ekan. Mana kelar. Temir metani, krilosni orasi va ushbu damazimizni mana ortidan ko'rinishi 2016 yil. Bu tarafta podnoshka dvorniklari bor. Oba. Agap yo, mana akalar changlari bilan. Yashang aka qayerdiki bu? Marg'ilonniki. Motor moskurovkasi qanaqa? Yaxshi. Motor moskurovkalari ham yaxshi. Narxchi? Minib ko'radi, yoqsa pulsaning. Ana ko'ryapsizmi? Minib ko'radi, yoqsa pulsaningda. Yondim, kuydim, unaqa narsasi yo'q deyapti. 6000 dan tushib beraman. $6000 kami bor. 2016 $6000 kami bor. Faqat naqd pulmi? Telefon nomerchi? 91li. 110 170. Aka, sotmaganingiz bo'lmadimi? Sir bo'lmasa bir minar ma'oda. Urushda savdo qilyapti endi aslanmo. Oma ham bor. Jitcha bizga to'g'ri kelmayapti. Gap yo'q aka. Xo'p, endi akalar. Minar ma'o bo'lsa, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beringlar. Bo'ldi aka, gap yo'q. Qardonlar, aloqa chiqinglar. Va omadlilar deysam, eslandan chiqmasin. Endi mashina urushdada, hozir pul. To'g'risini aytish kerak. O'shaning uchun narxlarda ham naqd qo'li o'shalarning qo'lida. Xolasi ko'taradi, xolasi tushiradi. Gap yo'q. Damazis qog'ozlariga qadrdonlar. Qo'qon mashina bozoridan $700 Damas ko'rsatsam nima deysizlar? Mana akalar. Va boyaki kraskasi qanday buni? Kraskasi ashib eshigini pastlarida bor, lekin old orqa butun. Old orqalari butun deyilyapti. 2019 yil bank $700 bilan bank qilib beriladi nomiga. Nomiga. Qaysi viloyatdan bo'lsa ham qilib beradilar-a? Asfalt viloyatiga qadar beriladimi? Oylik to'lov qanaqa chiqadi buniki? 2 million 500 000 2 million 600 000 atrofida chiqadi oylik to'lovingiz. Oldindan $700 plus bo'lsa, mana shu 2019 215 ming yurgan Damazdakilar rasmiylashtirish imkoniyatlari bor. Tevada bar, kolonka, mana sidinalarda chexollari, bar, polik, rezinka, to'tta nakshiroq yumshoq balonlari bilan. Yaxshi. Gazi bor. Dokumentlar qanday buni? Tayyormi? Akalar aytayapman, notarista pulni sanaydi. Notarista qo'lni qo'yganingizdan keyin pulni sanaysiz deyapti. Oldindan $700 plus bilan aloqaga chiqib, akamiz vodiydan, poni vodiydan bo'lsa kelsa, ashu viloyatda o'zining nomerini qadar nomiga qilib berasiz. $700 boshqa pul ketmaydi ma'qul? Yo'q. Xo'p, o'zi tannarxi qancha buni? Buni aka 6100 ga beramiz. $6100 beriladi 2019 yil. Xo'p, telefon motor moskurovkasichi. Motor moskurovkalari zakonli. 94lik 495 1415. Raqamiga aloqaga chiqasizlar. I qolganini mana keyin o'zlaring kelishaverasizlar. $700 puli borlarga, a, kecha oxtar yurganlarga jo'natib qo'ying. Tanga kreditga kelin mana. Damas. Endi yillari baland past bo'lib turib, 19dan qolib ketib qolmasin. 2019 mana akalar, ko'rishlaringiz mumkin. Tayyor holatda 4.3 diskka balon, shumka ham bormi? Oldikda yashi shumka. Torpedalariga dur shumka deyapti. 109 ming yurgan 2019 yil sidinalardan kelar chexol, polik, rezinka i mana paroidi sostenasi. Aka kraskasi toza? O'ng tomonda bo'ldi-a? O'ng tomonda kapalakda petnocha bor deyapti. Xo'p, temir metanimiz bor. Pollarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Aka orqa sidina qo'shib berilarmi? Orqa sidina uyda qo'shib berilar. Mana mana shu tomonda
Onda petno var ekan ozgina. Qolgan joyini toza deyapti. Stokerlari ham pechatida turibdi. Xo'p, 109 000 yurgan. Mana men bitta ko'rib qo'yinglar. Aka mashinani motor moskorobkalari qanaqa? Umuman nuqson yo'q, hadavorlar yangi. Xo'p, narxchi? Narxi 7000 so'rayapti. 7000 dollar kam bor, 109 000 yurgan, 2019-yil. Xo'p, tayyor holatda, faqat naqd pulmi? Naqd pul. Aka sotmaganingiz nimani? Bo'ldi. Sirmi? Yo'q, hayda, hamma haqqini so'rab ketgan, nima qilsam? Xo'p, aka, telefon nomeringiz? 99-li 696 81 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